Assalomu alaykum, Instagram kuzatuvchilarimiz. Mana navbatdagi ikki etajli divanlarimiz bitib qoldi. Mana zakazga qildik. Yuzingizni burvarmang. Ko'ryapsizlar, sifati, yog'ochlari разбойный bo'ldi, полный taxlanadi. Ikkinchi etaj, uchinchi etajga chiqib ketaveradilar. Biz g'amda siz Xudo xohlasa, sifatlari, nelar bo'lmas hayotda laklari. Shunday o'tib ketmasmiz. Bunga bunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, qidiraveraman, mana. Kibrdan tortgan Laklari. Akam qo'lini tortgan akam Sifatlari, Xudo shunday xohlasa. O'tib ketmasmiz. O'ta go'zal chiqdi. Mo'tadil. Ishlari. Mana. Xudo xohlasa, birinchi marta qilishimiz bo'ldi. Bag'i undan ham o'ta go'zal, sifatli chiqadi. Mana tagilari oltita dareka bo'ldi. Вообще klass chiqdi. Xudo xohlasa, бесцветный lakli bo'ldi. 2 metrga 85 lik bo'ldi. Mana oqidan kerak bo'lsa, mana oq divanamiz ham bor, yakkalik. Xudo xohlasa, ikki etajlini ham oq qilib beraveramiz. Sifatlari mana, Xudo xohlasa, mana. O'ta go'zal chiqdi. Yaltirab. Kimga kerak bo'lsa, pastda nomerda qoldiramiz. Aloqa chiqaverasizlar. Garantiyasi 1 yil.